Assalomu alaykum degan aka. Ya va alaykum assalom emas. Forma qani? Formani qo'yib turing. Mana ichimdagini eshiting, oldingizga shikoyat bilan keldim. Ya qanaqa shikoyat ekan? Mana sizga savolda, men o'zimni yo'nalishimga aloqador bo'lmagan fanlarni nimaga o'rganishim kerak? Abdullajon, har bir fan shunchaki qo'shib qo'yilmaydi. Ular sizning kelajagingiz uchun juda ham ahamiyatli. Yo'q, mana eshiting. Mana qarang, men kompyuter injeneriya yo'nalishida o'qiyman. Xo'p. Lekin menga tosh ko'tarish va uni atrofida aylanish sirlari fani nimaga kerak? Xo'p, Abdullajon, qarang, statistikaga ko'ra bitiruvchilarning ishga kirish protsenti juda ham pasayib ketayotgan ekan. Biz mana shuni oldini olish uchun innovatsion yechim qildik. Ya'ni, sizlar qancha ko'p fan o'rgansangizlar, kelajakda ishlarni top ketishingiz shuncha oson bo'ladi. Shuning uchun ham yaqin kunlarda oliygohimizda krakashlik sirlari, g'ishni simmetrik terish fani, undan tashqari Вот mana shu yerga kelganda sizga qo'yga qanday yem berish fani asqotadi. Undan keyin esa Tushundingizmi? Mana shuning uchun ham yaqin kunlarda rus tili fani soatini ko'paytirmoqchimiz. Ne rus tili? Chunki shuncha o'rgangan faningiz bilan ham ishga kira olmasangiz, Rossiyaga ishga ketishingiz aniq. Men ne umidlar bilan ishga kirdim mana. Bo'lmagan odam ekansiz, bor, bashar sizni xonmi? Bashar bor. Jim bo'ling, hamsha o'chiring. Men kirganingda biluvdim madaniyatsiz bolaligini. Hali qarab tur, semestrda yonimga kelasan-u, guruch tozalash fanidan baho qo'ydirib bermayman senga.